Ikkita ish bo'ladimi deyman. Siz u gapni gapga qo'sh qo'sh. Mayli, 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 mayli. Endi kiyimimizni almashtiramiz-da, boshqa qiz bo'lamiz. Mana anu mashqiga o'rgatinglar. Gapiradigan gap, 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 gap. Nutq mashqlari bor, bunaqa u a u a u a u a qilishadi-ku. Чтобы man gapirayotgan gaplarimni dona-dona va tushunarli gapirishim uchun. Lekin unaqa gapirish yoqmaydi menga. Ziragimizni almashtiramizmi? Trenirovkaga borishim kerak, sizlar bilan zirak tanlab o'tirishimga necha? Tirnoq qildirgim kelyapti, чтобы qilish uchun. Ay, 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 emas. Nima kiyim kiysam bo'ladi? Qanday kiyim? Qorasini kiyam. E, astag'firulloh, Laziza. Wow! Laziza! Yaxshi qizlar, tanishamizmi? Victoria's Secret model. Tum, tum, tum.